viloyat <imitabiliyat> hokimi ulug'bek qosimov rahbarligida sektorlar hokim o'rinbosarlari tashkilot va boshqarmalar rahbarlari hamda hududiy sudiyalardan aloqador mas'ullar ishtirokida qator masalalar muhokamasiga bag'ishlangan hokimlik soati o'tkazildi dastlabki lavhamiz shu haqda yig'ilishda ijro intizomi fuqarolar murojaatlarini o'rganish ijtimoiy soha obyektlarini kuz qish mavsumiga tayyorlash kommunal to'lovlarni undirish masalalari muhokama qilinib jurnalist va blogerlar tomonidan ko'tarib chiqilayotgan joylardagi muammo va murojaatlar ijrosi tahlil qilindi har bir masala yuzasidan mas'ullar hamda hudud rahbarlarining hisoboti tinglandi fuqarolar murojaatlarini ijrosi hamda ko'tarilayotgan muammoli masalalarni hal etishda işte sustkashlikka yo'l qo'yayotgan yuklatilgan vazifalarga befarqlik bilan qaragan viloyat hamda hududiy darajadagi rahbarlar hamda mas'ullarning o'n to'rt nafarini egalla turgan vazifasidan ozod etish to'rt nafarni oylik ish haqidan jarimaga sakkiz nafari hayfsan intizomiy jazosiga tortilishi masalasi ko'rib chiqiladigan bo'ldi shuningdek ayrim tumanlar hokimlari rasman ogohlantirildi muloqot yakunida viloyat rahbari kun tartibidagi har bir masala yuzasidan aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish murojaatlar ijrosini qat'iy nazorat ostida bajarilishini ta'minlash ijtimoiy soha obyektlarini kuz qish mavsumiga tayyorlash markazlashgan isitish tizimini joriy etish ishlarini bir hafta muddatda yakuniga yetkazish yuzasidan topshiriqlarni belgilab berdi